Harbiy xizmatchini o'z oyoqlari bilan navbatchilikdan chiqib uyiga kirib kelishi uning ota-onasi, farzandlari, yoriga bir umr armon bo'lib qoldi. Ertalabdan keyin qaynog'am keldi. Bolalar yugurib chiqdi. Dadam keldi deb. Dadasi emas, amakisi kirib keldi. Ko'zlari qizarib yotgan ekan. Voy, Baxtiyorjon keling, tinchlikmi desam, aya yuring, bolalarni olib dedi. Qayerga boramiz desam, akam mazasi yo'q bo'lib qoldi dedi. ...1994-yil Uchqo'rg'on chegara postida navbatchilikni o'tayotgan Burxonjon Qo'chqorov hali 30 yoshni ham qoralamagan edi. Uni yarim tunda terrorchi kuchlar tomonidan o'ldirib ketilishi bojxona organlari xodimlari, yaqinlari, butun hamqishloqlarini larzaga soldi. Juda ham mashina odam ko'p ekan. Nima bo'ldi? To'g'risini ayting dedim. Baxtiyorjon, to'g'risini gapiring desam, akamni birov pichoqlab qo'yibdi dedi. Biroq ana shu armon bugun bo'y ko'rsatib, umid va ishonchga aylandi. Burxonjon Qo'chqorovning to'ng'ich farzandi oradan yillar o'tib ota kasbida bojxonachi sifatida sharafli nomni oqlab kelmoqda. O'g'lim tamojniyda holati institutda o'qiyman deb turgandan iloji yo'q. Baribir endi ota kasbi ekan. Otam kasbini davom ettirish, xalqqa, elga xizmat qilishni maqsad qilib qo'ygandim. 2005-yilda Oliy harbiy bojxona institutiga o'qishga qabul qilinib, 2009-yil tamomlab Namangan viloyatida xizmatni boshladim. Bugun yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo. Bojxona organlari xodimlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Rahmonali ham bojxona organlaridagi amaldagi imtiyozlardan foydalanib, otasining kasbini egalladi. Bugun u o'zi faoliyat olib borayotgan Kosonsoy chegara nazorat postida vazifasini sidqidildan ado etmoqda. Zamonimiz yaxshi, tinch. Hamma yo'q, yaxshi tinchlik bor. Prezidentimiz shunday sharoit yaratib qo'yibdi. Endi hozir hamma yo'qqa postda qo'riqlaydigan qo'riqchi ko'p. Ana hozirgi kunda ko'rib turibsizki, prezidentimiz tomonidan tinchlik ta'minlash, xavfsizlikka o'ta katta e'tibor qaratilgan. Mana sharoitlar yaratib berildi. Oldingi davrdagi o'sha dadam rahmatli ishlagan davrlarda 94-yillarda chegara bojxona postlarida haqiqatan sharoitlar yetarli darajada bo'lmagan. Lekin hozirgi kunda mana yurtboshimizni tashabbuslari bilan Davlat bojxona qo'mitasining raisini hamda bojxona boshlig'ini ko'rsatmalari bilan, tashabbuslari bilan mana chegara bojxona postlarida ancha sharoitlar, xodimlar ishlashi uchun ancha sharoitlar qilib berildi. Harbiy xizmatchilarning yaqinlari, ayniqsa onalar xotirjam bo'lsinlarki, bugun yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo. Birgina bojxonachilar misolida yurtboshimiz barcha harbiy xizmatchilarga zarur shart-sharoitlarni yaratib bermoqda va tinchligimizni ta'minlash borasida barcha sa'y-harakatlar amalga oshirilmoqda. Men ushbu kasbda sharafli deb bilib, xalqimga, vatanimga sadoqat bilan xizmat qilsam, albatta o'ylaymanki, dadam rahmatli ham ruhlari shod bo'ladi deb.